Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ket tualetdan bor ekan. Ey, otangni og'ziga. Nima qilyapti bu o'g'ling tualetda? Ko'ziga gumbacha chiquvdi, shuga tualetga salom ber degandim. Siz ham shu paytda kirasizmi? Boshqa joy yo'qmi salom berishga? O'tirganda ham qilmadi. Ha? Yomon tush ko'rdim. Tezda borib tushingni suvga ayt, bola. Jomonlar olib ketadi. Ko'rpachangni qilib qo'ydi. Voy sharmada, o'l sen, o'l kap katta bola. Ey. Asoz bola, mana aroqdan 100 gramm ichib yur, tomog'ing shunday yaxshi bo'ladi. Mana ichib. Qanday? Soyoqsa. Dada, bu hayotda hammasi bekor. Onamni urishma. O'chir ovozingni. Kim ichirdi bunga? Yashaydi. Yashaydi bolasi. Ber, ber, ber. Eshakka yaxshilab jem bersang, orqangdan jaralanib ketadi. To'nqay, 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 to'nqay. Ay, ay tishladi. Egiz tuqqansiz a? Mening ulimga tepki chiqdi. Shuni bir tepib bering. Bo'ldi, gap yo'q. Yo, pirim. Vandamisiz xola, nima qilyapsiz?